Karvonsaroymi? Siz Karvonsaroy tushundingizmi? Ha, men o'zim aytyapman karvonsaroy deb. O'qursin. Qizlar pompaloq ertaga yo'lga Samarqandga chiqadi. Buyog'i ketdi. Через Namangan Причем nima bu yerda qilaman? qizlar? Qizlar nima ishi bor qizlarni? Ketavering. Sizni nima ishingiz bor? Mani ishim yo'q. Nima qizlar ertaga pompaloq ketavering. Siz nima bo'lyapsiz sizga? Men bilan nima ishingiz bor sizni? Man siz bilan ishingiz yo'q. Ishim yo'q siz bilan. Qizlar nima? Indamay ketavering. Nima qilish kerak qizlar endi? Ikkita gul. Красный дорожка lar. Yana bitta gul, yana bitta gul, yana bitta, yana bitta gul, yana bitta. Nima qilish kerakmi? Дочь im meni, дочь im. Xullas, Namanganda qizlar kutib turaveringlar. Birrov Namanganga kiraman. Undan keyin ketdik buyog'i yo'l yo'lakay. Toshkentdagi qizlar ham kutib turinglar. Rahmat. Toshkentdan keyin Toshkentga ham kiraman. Undan keyin Chinozdagi qizlar bo'lsa yo'lda chiqib tursanglar ko'rishib o'tib ketamiz. Undan keyin Farg'onaga, Guliston. Farg'onaga. Gulistondan keyin buyog'i Jizzax, keyin Jizzaxdan keyin Samarqand. Like, o'rtoqlar, like. Yonida Navoiylik qizlar bo'lsa ham bir ro'yga o'tib kelaman, chunki bir hafta Samarqandda bo'laman-da. Bek aka rahmat, assalomu alaykum. Nega yigitlarga aytmayapsiz? Yigitlar ketyapman, ukalarim, akalarim deb. Qizlar nima qilib bersin? Yigitlar nima keragi bor menga? O'zim borman. Qizlarni nima kerak? Men yigitlar bezovta qilmayman, chunki ular borsa расход qilishadi, mehmon qilishadi. Ularni ovora qilgim kelmaydi. Chunki men o'zim расход qilishni yaxshi ko'raman-da qandaydir. Men yigitlarga qiziqmayman-da, между прочим. Emchagim ko'rinib ketmayaptimi bunday qilsam? Sal yo teparoqqa ko'taraymi o'rtoqlar? Juda bemalol bo'lib qoldim. Qarshiga ham keling deydi o'tkinchi dunyo. Xo'p, boraman. Qozog'istonga ham keling. Po'qimayapsiz. Kelmasangiz kelmang, tushundingizmi? Farg'onaga qaytishda Farg'onada bir kun bo'laman. Pishirib qo'yibdi, pishirib qo'yibdi. Boring. Pompaloq keladi deb kutib o'tirishdi bari. Qarab turing, har ko'rishgan qizim bilan video qilaman. Qiling. Video qilib qo'yaman. Har ko'rishgan qizim. Zo'r tushunasizlar bir-biringlarni deydi. Kecha bittasi nima deydi? A, kecha tug'ilgan kunda o'tirsam, Snipe. Snipe, snipe. Pompaloq Shot. 2 1.